Joriy yil yurtimizda kasaba uyushmalari kuni ilk marta nishonlandi. Avvalgi dasturlarimizda sana munosabati bilan Olmaliq kon-metallurgiya kombinati aksiyadorlik jamiyati kasaba uyushmasi tomonidan o'tkazilgan tadbirlar xususida so'z yuritgan edik. Ularning ketma-ketligi kombinat bo'linmalari miqyosida ham davom etdi. Xususan, kuni kecha 2530 nafar xodim mehnat qilib kelayotgan sanoat temir yo'l transporti boshqarmasi bo'linmalaridagi ish lavozimidan ajralmagan holda faoliyat olib borayotgan kasaba uyushmasi qo'mitalari raislari taqdirlanishdi. O'zinglarni hisslarni qo'shasizlar, korxonamizni nima deydi, yutuqlariga, korxonamizni mana shunaqa ko'rsatkichlarini yanada yuqori bo'lishiga, o'shaning uchun hammalarni o'z nomimdan katta bir minnatdorchilik bildirmoqchiman. Keyingi yilga ham Xudo xolasa oldimizda katta rejalar, katta ma'nolar bor. O'shani birgalashib kollektiv bilan jips bo'lsak, Xudo xolasa hamma bir boshlangan yaxshi ishlarni Xudo xolasa yakuniga yetkazamiz. Shuningdek, boshqarma rahbari tomonidan xodimlar manfaatining himoya qilinishi, ishlab chiqarish sur'atlariga o'z ta'sirini ko'rsatayotgani hamda boshqarma sexlarida bugungi kunda amalga oshirilayotgan o'zgarishlar xususida so'z yuritildi. Yig'ilishda boshqarmada kasaba uyushmasi bilan hamkorlikda samarali faoliyat yuritib kelayotgan sex va bo'linmalar kasaba uyushmalari qo'mitalari raislarini rag'batlantirish maqsadida ushbu yil 1-marta o'tkazilgan eng yaxshi qo'mita raisi tanlovi g'oliblari taqdirlanishdi. Natijalarga ko'ra 3-temir yo'l sexi qo'mita raisi Ra'no Bo'ribekova 3-signalizatsiya markazlashtirish, blokirovka qilish va aloqa xizmati qo'mita raisi Sevara Hasanova 2-o'ringa munosib topilgan bo'lsa, 1-o'rin eng yaxshi sex konkurs tanlovini e'lon qilganmiz va biz eng asosiy e'tibor qaratganimiz o'sha devoriy ma'lumotlar qo'yilganiga va ishchilar bilan ishlash bo'yicha e'tibor qaratganmiz. Bu yil 1-marta o'tkazayotgan eng yaxshi sex konkurs tanlovimizda o'zining ishchilar bilan bo'lgan munosabati va kasaba uyushmasi tomonidan berilgan vazifalar o'z vaqtida bajarib, kasaba uyushmasiga ko'plab ko'maklarda va ijtimoiy ko'makda ham qariyalardan borib xabar olgan 1-temir yo'l sex qo'mita raisi Atabayev Nurali Hojimanov. Tabriklaymiz. Kasaba uyushmalarining bo'linmalaridagi raislari tashkilotchilar tomonidan esdalik sovg'alari bilan taqdirlanishdi. Ta'kidlash kerakki, kasaba uyushmalarining ayni shu tartibdagi faoliyati ta'minlanishi, mehnatkashlar huquqlari himoya qilinishi ustidan jamoatchilik nazorati ta'sirchanligini oshishiga xizmat qiladi.